Instagramga Cho'zib yuboryapsizlar-da sizlarchi, tez-tez. Bermayapti aka, men borsam siz 4 million 600 ga xursandman, men bordim deb. Baraka. Oy, baraka bo'lsin aka. 4 million 600 148 ni baylab. 4 million 600. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Vodiy chorva ishqibozlari, akalar, ukalar, biz xudo xolasa Andijon viloyati Shahrixon tumaniga keldik. Xudo xolasa sizlarga to'liq qilib yoritish niyat qilamiz. Xudo xolasa hamma yoq qo'ylarimizni, zot oladigan qo'ylarimizni, baqmanda qo'ylarimizni hammasini xudo xolasa sizlarga to'liq obzorini qilib yoritib beramiz. Tayyaridan mana Ehsoniga o'taman deganlarga tayyorlaridan bor ekan xudo xolasa. To'g'rimi aka? Bozor qilishdimi? 87 qilyapti. 87 qilyapti. Dedingizga jinday bor shekilli, xudo xolasa. Nech pul deyapsiz? 10 million deyapti. 10 million. 10 million. O'zingiz katta qildingizmi uni? Ha, o'zimiz katta. Bu onlayn savdo qilasizlarmi? Qiziq telefon qilsa gaplashaverasizlarmi? Nomeringlar bormi? Nomeringiz ayting. 93lik 250 250 13 08. 13 08. Akalar, qiziqadiganlarga bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Onlayn savdosi ham bor deyapti. Dastlabkilarimizchi qilib bera olasizmi? Ko'rishganda savdo ekan akalar. Dastlabki qilib berishlik imkoniyati yo'q ekan. O'zinglar qiziqib o'tsanglar bo'laverar ekan. Akalar bozorlar bersin. Ha, qo'ylarimiz. Bo'ylari birdan oshadi. Necha pulga savdo bo'layotgan qora aka? 8,5 qilyapti. Qaysi birisiga? Bunga. O'rtacha bo'ylari birlar bir atrofi chiqadi. Xudo xolasa. Qiziqib, aka qiziqib so'raganlarga onlayn qilaveramizmi savdo? Bormi yana uyda? Ko'chatlaridan bormi? Yo'q. Ha, ha. Bozoringiz bersin aka. Mana. Bo'yi 1.5 o'tiribdi chiqib. Juda katta, juda chiroyli qo'ylarimizdan mana bu ketib qoldi. Aka bozor qildimi, savdo qildimi? Qilishibdi. Necha pul deyapsiz? 2000 deyapti. 2000. Xayri kami bor ha? Bundan yana bormi? Onlayn savdo qilasizmi? Onlayn savdoga xudo xolasa nomerlaringizni aytib yuborsangiz. 97 97lik 338 338 67 77. 67 77 buni. Nav qanaqa ekan buni ko'chat? Arashan. Arashan. O'rtacha 300 kilo chiqadi, ha? Xudo xolasa 300 kilo chiqadi. Yetmaydi? 250 200 qiziqqanlarga akalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar. Qiziqqanlarga savdosini rosa avjiga chiqyapti. Bu qo'ylar kimdan ekan bu? Ketib qoldi. Mana. Qiziq olaman deganlarga tayyor mana gullar olingan. Bori vesda turibdi. Katta ham, kichkina ham ko'rinmaydi. Qanday bo'lsa u shunday. Mana bu qo'yimizga savdo bo'lyapti. Bozor ko'targani shu bo'lyapti. 12 million 50 ming so'm bo'ldi. Meni ham mana hayvonga yarasha savdo qilyapmiz. Sizga ishondik mana, mana siz aytgan pulni 12ni beryapmiz mana. Va bo'ladi shunchalik. Meni ham ustiga yurib qo'ydi mana, chipichasi ham buzib qo'ydi savdosi. Rahmat. Mayli aka, 12 million 100 ga. Berdingizmi? O'sha 12 100 berdingizmi? Zotka deganlarga qiziqadiganlarga zotkada endi. Zot olaman. Siz yaxshi bo'lardi. Aka, onlayn savdo qilasizmi? Ha, aka sotamiz. Onlayn savdo qilasizmi? Nomerlaringiz necha? 97. 97lik. 190 190 0400. 0400. Akalarga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa gaplashib ishlarni bitirasizlar. Oo. Ferma qilaman deydigan akalarga, chetda yurib bitta ferma qilib ber deydigan akalarga xudo xolasa yosh ko'chatlaridan xudo xolasa chiqaramiz, ko'rsatamiz. Kimniki u yechilib ketdi? O yo'q, kimniki ana yechilib ketdi qo'y. Asıl baylab böyle kimniki? Uniki baylab. Akalar, bu qo'y sizlardanmi? Sizlardanmi? Meniki, meniki. Necha pul qilishyapti? Donalikkami yo hammasini juft sotyapsizmi? Yo'q, yo'q. Mashinasini 5 millionga bitdi. 5 million. Ha, 5 million. Qolganlari-chi? Qolganlar 5,5 dan aka. Tanlab olishi. Ha. Xayri kami bormi? Ha, Qiziqadiganlargachi? Beramiz. Dastlabkilarimiz bormi? Beramiz. Xudo xolasa. Nomerlarimizchi aka? 95lik, 95lik, 263, 263, 69, 69. 69, 69. Mana Akamizga ular ham bor. Mana ular. 42,5 dan qilibdilar. O'zida 4 ta sog'liq, 13 ta qochqaradi. O jonivorlar, mana yerda yosh ko'chatlardan qiziqaman, baqaman deydiganlarga xudo xolasa akalar bitta mini ferma qilaman xudo xolasa deydiganlarga akalarga. Bundan tashqari yana bormi? Bor, uyda kecha ham So'raganlarga. Bor, bor. Bor. Ularni nomi nima ekan aka? Bular Arashanda. Arashan. U donalikka bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha necha puldan kelishasiz buni? 5 dan tushib beramiz deb buni. 5 dan tushib berasiz. Nima bor? Aha. O'ptinga bo'lsa xayri kamini yaxshilab o'tkazib berasiz. Dastlabkichi, Beraman. yeb ichishlarichi? Yeb ichish bir hafta. Yeb ichishi bir hafta garantiya. Bo'l, akalar, shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Qor akani o'ziga bemalol aloqaga chiqsanglar, ishlarni bitirib beradi. Akalar, bozoringizni bersin, rahmat. Bor aka, bular kimdan aka? Sizdanmi aka? Bu donalikka savdo qilaverasizmi yo o'pti savdo qilyapsizmi? Donaga ham sotaveramiz, optimga ham sotaveramiz. Lekin farqi yo'q. Ha. To'g'ri kelsa sotaveramiz. Nechi puldan bular o'rtacha? 8,5 dan kam bor. 8,5 tanlab olishimi? Kalla boshigami? Xayri kamichi, xayri kami ham bormi? Onlaynchi? Onlayn dastlabkiga yeb ichishlarichi, yeb ichishlari. Bir hafta aka. Yeb ichishiga bir hafta garantiya berasiz. Bemalol. Bo'l. Nomerlarimizchi aka? 91 aka. 91lik 281 281 19 19 99. 99. Bularda aka navi qanaqa ekan? Ko'chati qanaqa bularni? O'zimizni qo'ylarmi? Tor aka, bular Tojikistonniki bular. Tojikistonniki. Mana qo'ylar. Ha, bundan tashqari so'raydigan mini ferma qilmoqchiman, bir optimiga deydigan ularga yana bormi? Bemalol aka, 500 ta bor bundan. 500 ta akamizga tanib qolinglar, 500 ta. Xudo xolasa aloqaga chiqasizlar telefon nomeriga. Bemalol xayri kamini qilib, sizlarga oyoq qo'llarni ko'rsatib, o'zinglar ko'zinglar oldi. Nima aka, vodiy bo'ylab bormi dastlabkamiz? O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab mana akalar xudo xolasa aloqaga chiqib bemalol ma'lumotlarni olib kerakli odam o'zinglarga xarid qilsanglar bo'ladi xudo xolasa. Bu ham sizdan. Bu ham, bu ham. 100 ta qo'yim bor aka. Ona qarang aka. Bularni nomi nima ekan zoti? Bular o'zimiz местный qo'ylar bular aka. Juda chiroyli. Местный qo'ylar shu darajada chiroylimi aka? Zo'r aka. Eksonga ham maza aka, hammasini semiz eti bor. Juda chiroyli. Ha, bularni qanaqadan kelishyapsiz? Bular aka 6 milliondan bo'lsa 6 million beraveradi. Donalikka 6 milliondan, ha? Xayri kamini qilib berasiz. Kelishamiz. Ha, xayri kamini kelishib berasiz. Dastlabkamiz bor. O'sha akamiz o'zimizni hozirgi bundan oldingi nomer yozgan akamiz. Yana mini firmasi bor ekan, shu yerdamiz hozir. Asha aloqaga chiqaverasizlar, shu agar shu qo'ylar yoki bu yerdagilar qiziqadigan bo'lsanglar, bemalol akaga aloqaga chiqaverasizlar. Aka rahmat. Kattaroq. Puli jinday balandroq bo'lsa ham ishimizni bitiradigan deydigan qo'ylarimizdan bor ekan mana ham akalar. Juda ko'p. Qor aka, hormang. Sizlardanmi? Ha, bizdan. Nechi puldan qilyapsizlar buni? Buni aka ulgurchiga 9 milliondan narx aytdi. 9 million donasiga. Donasiga, ulgurchiga. Aha, agar olarmanlarga bo'lsa, xayri kami bor a? Xayri kami bor, dastlabkilarni beramiz. Dastlabkilarimiz O'zbekiston bo'ylabmi yo vodiymi? Bo'ylab, yer yuzi bo'ylab. Yer yuzi bo'ylab, aha. Odam yashaydigan joyga bo'lsa bo'ldi, boraveramiz deyishyapti akalar. Jo'natib beramiz deyishyapti. Yeb ichish sog'lomligiga qanaqa? Bir hafta garantiya beriladi, ha? Nomerlarimiz-chi, qor aka? 90lik. 695. Ha? 57 77 aka. 24 ga 7 aloqa. 20 ga 24 ga 7 aloqadamiz deyishyapti qor akalar. Bemalol aloqa qilsanglar, yeb ichishini, hamma yo'g'ini ma'lumotlarni o'zidan olsanglar bo'ladi, xudo xolasa. Yurish turishi, qo'ylari sog'lomligi, ko'rinishi zo'r. Aka, bozoringizni bersin. Mana qor akalar. Qo'ylarni zo'ri, sog'lomlari hammasi men sotilaman. Men kimnidir uyda baraka bo'lib beraman deyapti, sabab Allohdan. Juda chiroyli qo'yda baraka bor deydi. Xudo xolasa aka, qo'ylarimizni hammasi chiroyli, sog'lom. Ularga endi savdo qilishyapti. To'g'ri. Qo'yga yarasha emasdi, lekin pulim borini berdi. So'raganingizda berishdim aka. Aytdim-ku. Nechtasi? Murosa qilaveramiz. Qo'y barakasini bersin. Nechtasiga nechi pul bo'ldi, qor aka? Bittasiga 46. Bir dona. Bir donasiga 46 bo'lyapti. 46 bering deyapman, bermayapti ekan. Qo'y chiroyli ekan. Eh, Qo'y uzun Hoji qo'y. aka. 47 beradi, ber. Sen aytgan pul yo'q. Bobojon, men misolda Dedim mana. qo'yga orinmayman, qo'y chiroyli ekan. Beraman shu pulni, bor bo'lsa beraman-da, misol. Erkak kishi qarz bo'lmasin, uyda Ya'ni- kishi bor, ya'ni shu pulni haftaga beraman. beraverasiz. Qo'ylarni ichida misol tanladim, juda chiroyligi. Oyoq qo'li yaxshi, Allohdan u yog'i. Menga. Borib har narsa bo'lishi mumkin. Qo'ymas, o'zim ham o'tib qolishim mumkin hozir borib, omonat topshirishim mumkin. Hech nimaga hech kim javob Bir bermaydi. minutga ham javob bera olmaymiz. Keling, bering shuni olib keting. 46. Keling, Alloh mendan keyin hammasiga krupniy savdogar ko'nglingizdagi pulni berib kelsin, 46 ga bering. Nechta mashina? Mana akalar shuncha gapirtirayotgan qo'y shu bo'ladi mana mana. Shu baraka chiroyli mana shunda keladi. Kattaligi ham yaxshi, veslari ham 100 kilo tepasida. Qo'ylarimiz chiroyli. Ko'rinishi ham, zoti ham chiroyli. Sotildi aka 4 million 300 ming so'm, 4 million 350 ming so'mdan bo'ldi. 4 50 tasi. million 350 mingdan 50 tasi. Qayerga ketdi bu? Samarqandga. Samarqandga. Zo'r ketdi. 4 million 350 mingdan akalar. Samarqandga. Samarqand bizni olib ketibdi. Instagramga Bitta cho'zib yuboryapsizlar-da sizlarchi, tez-tez. Bermayapti. Aka men bor. 4 million 600 ga xursandman, men borini deb. Baraka. Voy, baraka bo'lsin aka. 4 million 600 dan. 148 ni baylab. 4 million 600. Uni olib chiqing. 94 lik aka. Ha, yana bormi Ha, aloqa so'raganlarga? chiqishaveradi. Aha, ayting. 499 499 88 33. 88 33. Rossiyaning bo'ladi aka. Bo'ldi aka, xudo xolasa aloqaga chiqib, bemalol akamizdan ma'lumot hamma yo'g'ini o'zinglar chiroyli qilib olsanglar. Lekin Savdolar. 5 litr kamaytirib beraman uni ham. Vodiy bo'ylab, voha bo'ylab, Liboy taraflama, O'zbekiston murojaat bo'ylab qilaveramiz, dastlabkamiz dastavka ham bor. qilib beraveramiz. Yeb ichishlarga qanchadan garantiyamiz aka? Ko'tarma. Aka, Yeb ichishiga bir hafta garantiya. bir hafta yeb ichishiga garantiya. Bo'ldi, aka, Akalar to'rt bozoringlar million. bersin. Voy jonivor. Hali endi qo'y boqaman yoki bir tayyarini olaman deydiganlarga. Tayyarini olaman, zot olaman deydiganlarga. Aka, bu nima ekan nomi? Arasham. Ana qirg'iydi aka, qo'yni ichidan chiqdi o'zi. Ham ikishimiz dördinglar bo'ldi aka, gapishini ham. Zot olaman deydiganlarga. Arzonidan aka, mana ishlarini qarang. Aka, bu nechi pul deyapsiz? Buni 22 million deyapman aka, kami bor. 22 million xayri kami bor a? Onlayn dastlabkamizchi? Onlayn ham bor, xudo xolasa. Nomerlarimiz necha ekan? 99 lik. 99 lik. 200 200 40 31. 40 31. Akalar, qiziqadiganlarga Alloh nasib qilgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nechi pul dedik ham? Akalar, bozor juda avjida. Olarman ham ko'p, sotarman ham ko'p. Umuman havas qilganlarga Xudo xohlasa sarxillar bemalol.